Uning minorasi osmonga 123 metrga bo'y cho'zgan va Britaniyadagi eng uzun cherkov hisoblanadi. Ibodatxona Salisbury atroflaridan ham yaqqol ko'zga tashlanadi. Lekin yaqin borsangiz, bu bino va uni qurganlar mahoratiga tan berasiz. Havozadan ko'tarilib, tomga chiqyapmiz. Albatta, COVID xavfsizligini yodda tutgan holda. Bu biz uchun butun jarayonni ko'rish imkoniyati. Bino 8 asr oldin qurilgan. Ta'mirlash ishlari 35 yildan beri davom etadi. Biroq bu vaqtda atigi 1%gina tosh almashtirildi. Oldinda hali juda katta ish turibdi. O'sha vaqtda bu ipas ishchilar uchun qurilgan bo'lsa kerak. Egilib sharq tarafdagi chordoqqa tushamiz. Bu xona asrlar davomida tosh taroshlar uchun ustaxona bo'lgan. Gary an'anaviy ish uslubi bugun qanday davom etayotganini ko'rsatadi. Har bir qo'shilgan joy kavsharlangan. Buning hammasi qurg'oshin. Qurg'oshin tutqichlarini joyida quyib chiqqanmiz. Buni ikki panja deymiz. Ikkalasini birlashtirib teshikka tiqamiz. Keyin ilgakni tortganimizda u yopishib qolgandek bo'ladi va 400-500 kilo toshlarni ham ko'rdim demay ko'taradi. Shamol, yomg'ir, muz va havoning ifloslanishi birlashib ibodatxona sirtiga ancha zarar yetkazgan. Lekin ichkaridagi toshlar xuddi kecha taroshlangandek turibdi. Biz qaychisimon ravoqqa qarab turibmiz. Benuqson simmetriya. Ular xuddi ikki tomchi ko'z yoshdagi o'xshash. Toshtaroshlar ustaxonasi joylashgan yerga tushamiz. Sara o'z ajdodlari asrlar davomida ishlagan uslubda tosh o'ymoqda. Bu zamonaviy ustalar ham toshlarga aql bovar qilmas asl shakllarni berishmoqda. Ustalarning ko'p ishi odatda pastdan ko'zga tashlanmaydigan, yuzlab metr yuqorida o'rnatiladi. An'anaga muvofiq, ustalar toshga o'z imzolarini o'yishadi. Bu bank belgisi deb bilinadi va ularning mehnatiga haq to'langanini anglatadi. O'zlari ishlagan toshlarga belgi qo'yishlari mumkin. Bu o'rta asrlarga borib taqaluvchi tarixiy an'ana. Tushgan pullar COVID keltirgan 2,5 million dollardan ko'proq kamomatni qoplashga sarflanadi. Biroq Salisbury ibodatxonasi eng ko'p aziyat chekkan muassasalardan biridir.